Prostata muammolaridan aziyat chekayotgan hamyurtlarimiz diqqatiga mazkur sohada uzoq yillik tajribaga ega 200 mingdan ortiq mijoz ishonchini qozongan halol va ISO sertifikatiga ega bo'lgan turkiyalik urolog Yunus Turkabullarni tavsiya qilamiz. Agar sizda prostata bezi shamollashi, prostata bezi yallig'lanishi, peshobga tez-tez qatnash, tomchilash, achishish, ikkilamchi bepushtlik, jinsiy zaiflik va tez bo'shanish kabi holatlar kuzatilsa, 55 kodi bilan 503-2200 raqamiga qo'ng'iroq qilib konsultatsiya oling. Turfa olim sizga eng zo'rini tavsiya qiladi. 55 kodi bilan 503-2200 raqamiga murojaat qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Britaniyaning Bloomberg agentligining 7-sentyabr kungi axborotiga ko'ra, Rossiya armiyasi 7-sentyabrdan Kurskda Ukraina qo'l ostida qolgan so'nggi 1300 kvadrat metr hudud uchun jang boshladi. Bloombergning urg'u berishicha, Kursk viloyatida ayni paytda Ukraina armiyasi umumiy 1300 kvadrat metr maydonni o'z qo'lida ushlab turibdi. NATO uchun buni xavotirli tomoni shundaki, Ukraina armiyasi 10 kundan ortiq vaqtdirki Kurskda oldinga 1 metr ham yurgani yo'q va Kiyev qo'shini Kurskda faqat mudofada harakat qilmoqda. Rossiya armiyasi esa Ukraina oldin egallagan yerlardan Kiyev armiyasini haydab chiqarmoqda. Bloomberg agentligiga ko'ra, Rossiya hali Ukrainani Kurskdagi qo'shiniga qarshi kontrhujumga o'tgani yo'q. Agar o'sha kontrhujum boshlansa, Kiyev juda yirik qurbon bilan Kurskdagi yerlarni ham topshiradi. Dahshatlisi shuki, Rossiya Kurskni to'liq qaytarib olgandan keyin hisob-kitobni tenglashtirish uchun so'zsiz Ukrainani rejada bo'lmagan hududlarini bosib oladi va shu bilan Kiyev yana bir yangi hududidan ayriladi. Endi Qo'shma Shtatlar prezidentligiga nomzod va mazkur mamlakatni sobiq prezidenti Donald Trampni 24 soat ichida Ukraina urushini to'xtatishga xizmat qiladigan rejasiga yuzlanamiz. Diqqat bilan eshiting. Wall Street Jurnalga ko'ra, Donald Trump Wisconsin'dagi saylovchilar bilan uchrashuvda 24 soat ichida deb nomlangan rejasini oshkor qilgan. Trampni fantastik rejasiga ko'ra, Donald Trump prezidentlikka saylanishi bilan neft narxini yer sayyorasi bo'ylab barreliga $40 pasaytiradi. Natijada Rossiya jang qila olmaydi va keyin Trump nima emish Zelenskiy bilan Putinga qo'ng'iroq qilib, "Ha azamatlar, urushni endi to'xtatasizlarmi?" deb savol berarmish. Trampni o'z savoliga o'zi javob berishiga ko'ra, Putin ham Zelenskiy ham neft narxi tushib ketgandan keyin urushni to'xtatarmish. Bizningcha Donald Trump ham aqliy va ruhiy jihatdan Biden bosib o'tgan yo'lga tushdi. Bu gapga esa tushundi. Endi Isroilni Livanni janubiga zarbasiga 7-sentyabr kungi Hizbullohni javobiga o'tamiz. Al-Mayadin agentligi axborotiga ko'ra, Hizbulloh 7-sentyabrdan 8-sentyabrga o'tar kechasi Isroil armiyasi Tsaxalni 91 diviziyasi joylashgan Eliyet harbiy bazasiga raketalar orqali zarba berib, Tsaxalni baza hududida bo'lgan vakillarini deyarli barchasiga nariga dunyoga yo'llanma bergan. Isroilni Salim Post agentligini ma'lum qilishcha, Saxal matbuot kotibi Daniel Hagari hali ham Eliyet bazasidagi qurbonlar sonini e'lon qilgani yo'q. Al Jazeera agentligining xabariga ko'ra esa Husiychilar 7-sentyabr kuni Qo'shma Shtatlarni yana bir MQ-9 Reaper dronini urib tushirdi. Al Jazeeraga ishonilsa, Ansarulloh generali Yahyo Sori Amerika Qo'shma Shtatlari dronini Yamanni Mariba qishlog'i ustida urib tushirilganini rasman tasdiqlagan. Qo'shma Shtatlarni Associated Press agentligini Husiychilar tomonidan urib tushirilgan dronlar masalasiga izoh berishcha, 10 oy davomida Yaman armiyasi Amerika Qo'shma Shtatlarini jami 8 ta MQ-9 Reaper dronini yo'q qildi. Bu dronlarning bir donasi esa $30 million turadi. Demak, Husiychilar Qo'shma Shtatlarga havodan 10 oy davomida umumiy $240 million talofat berdi. Endi Vengriyani o'z hududiga oqib kelayotgan noqonuniy migrantlar masalasiga topgan yechimiga to'xtalamiz. Euronews agentligi axborotiga ko'ra, 7-sentyabr kuni Vengriya bosh vaziri Viktor Orban Kosus radiosi orqali Vengriya hududiga kelayotgan noqonuniy migrantlarga murojaat yo'llagan. Uni aytishicha, Budapest o'z hududiga Yevropaning boshqa davlatlari singari noqonuniy migrantlarni qabul qila olmaydi. Sababi Vengriya iqtisodiyoti ayni paytda bunga qodir emas. Shu boisdan bu
Budapest o'z hududiga kelgan barcha noqonuniy migrantlar uchun yangi xizmat taklif qiladi. Bu xizmatga ko'ra Vengriyaga kelgan noqonuniy migrantlar Vengriyadan to'g'ri Belgiyaga avtobuslarda eltib qo'yiladi. Ammo ularni Vengriya hududida qolishiga qanday sabab bo'lishidan qat'i nazar rasmiy Budapest ruxsat bermaydi. Bu Viktor Orbanni ham Belgiyaga signali va ham noqonuniy migrantlarga yo'llagan ogohlantirishi edi. Turfolam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.